Assalomu alaykum, aziz mehmonlar. Assalomu alaykum, hurmatli san'at muxlislari. Assalomu alaykum, aziz do'stlar, hurmatli mehmonlar. Bugungi adabiy kechimizning hurmatli qonaqlari, barchangizga yana bir martaba xush kelibsizlar deymiz. Allohimga behad hamd sanolar, behad shukronalar bo'lsin. Mana shunday tinch, osoyishta kelajak sari, ezgulik sari odim qadam tashlayotgan, farovon hayot yo'lida ko'p-ko'p yutuqlarga erishayotgan go'zal yurtda yashaymiz. Mana shunday go'zal yurtlarga shunday bayramlar, tantanali kechalar, tadbirlar, festivallar, ko'rik tanlovlar yarashadi. Bugun tanitli, sevimli ustoz san'atkor, marhum elimizni sevimli ustoz san'atkorlardan Otajon Xudoyshukurovning 75 yilligiga bag'ishlangan xotira ko'rik tanlovini biz hammamiz guvohi bo'ldik. Ertalabdan shogirdlar, ajoyib san'at ustalari ijrosida kuylar, qo'shiqlar tinglandik. Go'zal raqslarni tomosha qildik. Va birinchi bosqich yakunlanib, mana endi sizlar bilan bugungi ko'rik tanlovimizning ikkinchi bosqichida, ya'ni ko'rik tanlovimizning g'oliblarining e'lon qilinishi va go'zal konsert dasturi oldidan sizlar bilan diydor ko'rishib turibmiz. Otajon Xudoyshukurovning 75 yoshlik xotira kechasiga bag'ishlangan ko'rik tanlovimiz g'oliblari va san'at ustalari tomonidan tayyorlangan konsert dasturimizni ko'rib, tinglashga taklif qilamiz. Demak, hurmatli do'stlar, sahnamizga Nihol mamlakatlar siylig'ining laureati Shiraz Tursunbayevni chaqirib qolamiz o'yinida. Qoraqalpog'iston Respublikasi Filarmoniya bo'limi o'yinchilari, xush kelibsiz Qoraqalpoq yeliga. Ibrohim Yusupov so'zini, To'ra Muratov musiqasini. Marhamat, kevli demalumizga tilaklesiz. Munojot xalq musiqasi Alisher Navoiy g'azali Qoraqalpog'iston Respublikasi maqom ansambli
icra etadi. Thank you.
sog'inaman. Otajon Xudoyshukurov musiqasi Oshiq Erkin so'zi. Temur Xudoyshukurov va 50 qala maqom ansambli ijro etadi. Oh, no.
Otajon Xudoyshukurov musiqasi Alisher Navoiy g'azali. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Sadatdin Saboyev ijro etadi. Thank you.
ustozga ehtirom. Beruniy tumani bolalar musiqa va san'at maktabi o'qituvchisi o'quvchisi Murodjon Qodir Berganov ijro etadi. Tumani bolalar musiqa va san'at maktabi o'quvchisi Murodjon Qodir Berganov.
sahnaga Andijon viloyatidan ko'rik tanlovimizning 3-chi o'rin sohibi Boburjon Abdumuxtorovni taklif qilamiz. Samarqand ushog'i. Yavrum bana ay hay yora Yo, Jesus, he catches.
agar mehir barav yurdan yoki zegum sav hamchman gadoyin jaste Қосыға не білсін. Өзбекстан һәм Қарағалпақстан халық артисті Гүлхатиша Айымбетова қарады ойынында Айқылаш Қарағалпақ мемлекеттік милли фольклор ансамблі. Qasim so'zi. To'rtko'l tumani Orzu Turkman ashola va raqs ansambli qatnashchilari O'g'il Surayyo Safarqulova va Omondurdi Qadamov ijro etadi. Yeah.
Endi sahnaga tanlovimizning birinchi o'rin sohibi Turkiyadan tashrif buyurgan Sherzod Ischanovni taklif qilamiz. Bir xisgina asiyor ekan, bir
Qoraqalpog'istonda xizmat ko'rsatgan artist Salomat Xalibekov Nihol mukofoti sovrindori Qoraqalpog'iston xalq jurovi Jonibek Piyazov va Berdaq nomidagi Qoraqalpoq davlat akademik musiqali teatri vokal artisti Dilaram Nurullayevalar ijro etadi. Raqsida Aykulaş Qoraqalpoq Davlat Milli Folklor Ansambli raqqosalari. Yeah.
Endi dasturimiz mehmoni Oshiq Erkinning nabiralari Diyorjon Madrahimovni taklif qilamiz. Tabassum qil. Tırnağlar üstü, bulutlar köştü. Yavaçlar bergin yerlere düştü. Yavaçlar bergin yerlere düştü. Hangini gördüm seni bu gece? Otajon Xudoyshukurov musiqasi Sayfi Komil so'zi. Komiljon Otaniyozov nomidagi respublika tanlovi g'olibi Ulug'bek Bobojonov ijro etadi. Gece gündüz işten gelir sıraya.
Muhabbetten vücudum işe hazır, kavşın karasına canım beraber. Menin kirpi kemen dağım kilindi, menin kirpi kemen dağım kilindi. Өзбекстан һәм Қарғалпақстанға қызмет көрсеткен артист Мақсет Өтемұрат атқарады ойынында Айқылаш Қарғалпақ мемлекеттік милли фольклор ансамблі. Тәкрар-тәкрар. Атажан Құдай шүкір мусиқасы, Ашық еркін сөзі. Хорезм вилояты мақам ансамблі ижро етеді. Oh,
kuylar mıken? Atacan Kudaşkur musikası, Fazıl Zahid sözü. Kolik tanlığımızın ikinci orun sahibi, Xorazm viloyatidan, Xorazm viloyati makam ansambli xonandasi Bayram Yoqubov icra etadi. Ceyhun Şamalları Atacan Kudaşkur'un musikası İbrahim Yusuf'un sözü Gürlan Tumanı Navroz Aşulavraks Ansambli Xonandası Gulumat Hucumuratov Bahtiyor ve Timur Kudaşkur'un Ahmet Hayitfler icra etadi. Yürüsen sağ olun tren, bana yurdun tamamı.
Lazgi, Terma, Otajon Xudoyshukurov musiqasi ogohiy so'zi. Temur Xudoyshukurov, Baxtiyor Xudoyshukurovlar ijro etadi. Raqsida filarmoniya raqqosa qizlari. Aziz dostlar, san'at muxlislari, bugungi mana shu konsert dasturimiz sizlarga juda manzur bo'ldi deb umid qilamiz. Ajoyib san'atkor, go'zal san'atkor, elimizda suyukli ustoz san'atkorlaridan Otajon Xudoyshukurovning 75 yoshlik tavallud kuniga atab o'tkazilgan xotira ko'rik tanlovi va konsert dasturini yakunlaymiz. Xo'sh, sog'-salomat bo'lmaysiz.
Yerimiz tınış, aspanımız aşık olsun aziz dostlar. Avunu muhtaram prezidentimiz Şavkat Miromanoviç Mirziyoyev taşabbuslar bilan o'tkazilgan bu katta konsert, katta bir dastur. Men o'ylayman, elimiz uchun bir quvonchli kunlardan biri bo'ldi. Bugungi mana shu dasturning bosh tashkilotchilaridan Azamat aka Haydarov va bugungi mana shu ko'rik tanlov va konsertni rejissyori, postanovkachi rejissyor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Marat Azimov va barcha mana shu tashkilot rahbarlariga, mana shu bugun konsert dasturiga, ko'rik tanlovga boshqosh bo'lib o'zining hissasini qo'shgan barcha hokimliklarga va barcha ishlar, sizlar nomingizlardan tashakkurlar aytamiz. Salomat bo'lsin. Mana shu güzel kuylarda yana ko'rishguncha, hayır, sog' omon bo'laylik.